Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuş tabirleri doğrusunda suhbat getiriyordu. Xudo xohlasa hozir davom ettiramiz. Xo'sh. Tuş tabirleri, tuş doğrusunda ancha muncha ma'lumot berib o'tdik, adashmasam. Endi tuş ko'rish holatlari qanday, qanaqa? Mana aytib o'tdik, tush ko'rishlikda insonda qanday holatda bo'lishligi, sog'liq darajalari. Eslatdingizlar, yana bir qator eslatib o'tib ketamiz. Inson sog'lom holatda, charchamagan, oshiqcha bir nagruzkasiz, psixik nagruzkasiz, oshiqcha bir hayo o'ysiz, ibodat itoatlari joyida bo'lgan holatda, tahoratli holatda tun mana 3ga bo'linadi dedik. Asosan 3-chi bo'lagida 3-chi marta uyg'ongandan keyin, ya'ni 3-chi tunda 3-chi bo'limida, oxirgi 3-chi bo'limida uxlab turib, Allohga hamd aytib, tahoratni olib kelib, 2 rakat namozini o'qib, o'shundan keyin yotib, to subhgacha ko'rilgan tush ko'proq bashoratli tush bo'ladi dedik. Xo'sh, tushda ko'rishliklar. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis keladi. Kimki deyapti, tushida meni ko'ribdi, o'zimni ko'ribdi deyapti. Shayton meni suratimga kira olmaydi deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning suratiga shayton kira olmaydi. Kim ko'rdi? Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'zini ko'rdi. Asosan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rgan tushlar hozirgi aytgan paytlarimizga to'g'ri keladi. Mana aytib berganmiz, biz menda ham xuddi shunday holat bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda bilan aniq tinna ko'rishganman, mana yerda yozib ham qo'yilgan bu tushda tarixi. Nihoyatda bir katta jamoat, katta jamoat edi. U paytda har xil oqim, har xil holatlar. Endi shunday holat ediki, bitta narsani mahkam ushladik, ya'ni xuddi mana jinkashlik harom deb turibmiz. Xuddi shunda mahkam ushlagandek, xuddi shunday holat mahkam ushlanib, haligi joydan chiqib ketilindi. Qancha-qancha nimalar bor edi, muncha-muncha ilm da'vo qilgan insonlar yo'q. Haligi joydan mahkam ushlab chiqib ketilindi. Nimaga Alloh shunday dedi, Rasul shunday dedi, shunday qilgan. Demak, shu bo'ladi xolos, boshqasi bo'lmaydi deb teskari qarab ketilgan. Lekin imkon qadar isbot qilib berganmiz. O'sha kuni tunda xuddi shunaqangi holatda yotib turilganda tushimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. U qanday bo'ladi desa, o'sha tungi oxiriga uyg'onilganda namozni o'qib, yotilingandan keyin duolar o'qilinib, yotilingandan keyin shunday holatki, organizm, miya, quloq, xuddi g'ing'illaganga o'xshagan holat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha tushiga kirilyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turibdi, Imom Hasan turibdi, Imom Husayn turibdi. Men turibman. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdiki, Hasanboy dedi, sen meni zurriyotimsan dedi. Ota tomoning mana bu Imom Hasan nabiramga qadaradi dedi. Ona tomoning mana bu Imom Husayn nabiramga qadaradi dedi. Ota tomonda Imom Hasanga, ona tomonda Imom Husaynga qadaladi dedi. Ikkovini ham, ikkov nabiralarini ham o'zi ko'rsatdi. Shunda tushakan, yo Rasululloh, isbotingiz bormi desam, bor dedi. Shunda qizim yangi chaqaloqida endi tug'ilgan edi, katta qizim. O'g'lim bor edi. Ikkovini olib keldi. O'zi muborak qo'llari bilan ko'ynalarini shunday ko'tardi orqa tomoni. Kuragining o'rtasida bittadan xol. O'g'limda oq, kichkina. Qizimda qora xol, katta. Bundan senda ham bor dedi. Alhamdulillah, erta bilan turib ne ko'z bilan ko'rayki, haqiqatan bor o'sh xollar. Alhamdulillah deyildi. Kim mana zurriyot surishtiriladi shajara. Haqiqatdan ota tomonimiz dadam to'xtasini hoji bo'lsa, uni dadasi Ismoil Amin. Amin ismini xalq bergan ekan. Nihoyatda duosi ijobat, nihoyatda to'g'ri so'z, ishonchli inson bo'lgan ekan. Uni otasi Qalandar bo'lgan ekan.
bilasizlar mana hoydadalarimiz biladi, oldin qalandarlar bo'lgan, asha Alloh uchun hamma yo'g'ini Alloh yo'liga tikib qo'yib turib, bola chaqa hech narsa demaydi, faqat Allohning hukmini, Allohning amrini yetkazaman insonlarga deb bosh olib uydan chiqib ketadi. Hech narsasiz shunday chiqib qishloqma qishloq, shaharma shahar, o'lkama o'lka, qit'ama qit'a kerak bo'lsa kezib insonlarga haqni yetkazib yuradigan insonlar bo'lgan qalandarlarda. Endi uttashnaqa o'zi qalandar bo'lgan, o'sha ismi ham o'shunday esa qolingan, qalandar otadi. Bizga kelinganda bu ham Allohning taqdiroti ekanki, bir boy o'ziga kuyov qoladi uni. Katta bobomiz o'ziga kuyov qoldi. U qayerdan deyiladigan masalloh ham Arabiston tomonlardan kelingan qalandar bo'lgan. U Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytmoqchi, Imom Hasan avlodiga qadalar ekan. Buni aniq isbotini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilib berdi o'sha hozirgi aytgan tushimizda. Endi imomi Husayn tomoni deyiladigan bo'lsa qaysi? Onamiz momoxon ona bo'lsa mana bilishadi ko'pchilik. Uni onalari salomat ona, uni onalari ortinisa ona, uni otasi Xoldanbegim deya ketyasizlar, o'ng tomonda Eshondada ziyoratgohi deb yozib qo'ygan. Raddomini bu yonida. Abjabbor Eshon. Bo'ldi. 3ta pusht, 4ta pusht unga qadalyapti, 4ta pusht ota tomonidan bu qalandar ota devon inshallohga qadalyapti Arabiston tomoniga. Shajarani surishtirdi otamizdan xuddi shunaqa, alhamdulillah dedik. Bu ham bir Alloh taoloning bergan bir nimasi edi. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptiki, kimki deyapti, tushida meni ko'ribdi, o'ngida ko'ribdi, shayton meni suratimga kira olmaydi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda suratiga shayton kira olmaydi. Endi shunday holatki, mana Yusuf alayhisalom tushlar to'g'risida Alloh taolo bir ilohiy quvvat bilan quvvatlantirib qo'ydi. Tushlarda ta'birini Allohning qudrat qo'li bilan chiroyli to'g'ri aytadigan bo'ldi. Chiroyli ta'bir qilib, nima qilib beradigan bo'ldi tushuntirib. Endi qarangki, mana hozirgi vaqtlarga kelib aytamiz, bo'yniga olishlik harom deymiz. Nima gelsa hammamiz bo'ynimizga olganmiz. Misoh degani bu va'da degani. Al-misoh deymiz-u. Biz al-misoh qachon? Bu va'da berganimiz Alloh taolo ruhlarimizni bir paytda yaratib, chiqarib turib, o'ziga qarshilikka guvohlik qo'yib, guvohlikka qo'yib turib bizdan va'dani olganidi. Ya'ni men sizlarni Robbingiz emasmanmi deganda, ya'ni alasta robbuka deganda biz qavlu bala dedik. Ya'ni albatta Robbimsan deb bo'ynimizga olvoldik. Endi bu bo'yinga hech narsa sig'maydi. Endi hozir oxirgi paytlari shu daraja buzilish bo'lib ketdiki, jinkash, qasidaxon, polbillar, hamma-hammasi yema kim boradigan bo'lsa 3 kunda shogird bo'ladi. Ma'lum kundan keyin bo'yniga berib chiqaradigan bo'ldi. Endi ular o'zi kim desa, shayton bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uchrashganda aytdi-yu, "Seni elchilaring kim?" dedi. "Meni elchilarim polbillar" dedi. Qasidaxon u shunaqangi nimalar deb aytib bergan. Endi ular kimga xizmat qiladi desa, shaytonga xizmat qiladi. Endi hozirgi kunda mana bunday internetlarda bunday qarab turib tushlarni ta'biri shunaqangi berib qo'yganki, og'zingiz ochilib qoladi. Qayerdan beryapti desangiz, xuddi o'shnaqangi odamlarni o'zini so'zlari. Masalan, odam tushda uchsa nima bo'ladi? Yusuf alayhisalom aytayaptiki, gunohlardan pok bo'ladi, xoli bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo uni tavbalarini qabul qilgan bo'ladi degan hadis keladi, nima keladi, rivoyat bor. A, ular nima deyapti? Inson uchsa qandaydir boshiga qiyinchilik, balo kelishligi. Endi hozirgi kunda shu darajaga yo'yishyaptiki, kompyuter, telefon, har xil holatlar, har xil narsalarni ko'rsa nima bo'lishligi to'g'risida o'zlari ta'bir qilib beryapti. Bunday ta'birni oladigan bo'lsangiz, 90% dan oshig'i insonni zarariga berilayotgan ta'birlar. O'zi biz aytdik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptiki, tushda nimaga yo'ysan o'shi bo'ladi, deyapti.
ular tushda asosan minus, noto'g'ri, insonni zararliga ketadigan narsalarga yo'yib ta'bir qilib beryapti. Haligiga bunday qarasangiz, million pasmotr. Necha million bo'lib ketyapti. Ming-minglab ko'r odamlar haligini eshitib, "Ha" deyapti, uje e'tiqod masalasi ham buzilyapti. Haligi tushda bergan ta'biriga qarab turib. "Ha" desa, demak, mana unda qani masalan telefonda bunday ko'radigan bo'lsa, demak, mana undaqa bo'lar ekan. İnsan ilacı yok, tüşüge kiradı. Oşun için bu beriliyetken tabirlerge şanmazlık. Hoş, endi bazı halatlarda doğru çıkıp kaladı yu. Diyen gaplar buladı. Hoş, mesela kandı. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keliniyetken de bir cahidden cihattan kaçıyetken de sahabalar bile. Uzağda bir nesalın korası görünadı. Şunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkita sahobani jo'natadi. Boringlar, ko'ringlar, olib kelinglar dedi. Shunday borib turib, og'zi bunni mashin deb bekitgan holatda kelishadi. Kelishadi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima gap desa, "Yo Rasululloh, bir echki o'lganiga ancha bo'pti." Shunday najas bo'lib ketgan bunday ushasa, go'sh aralash bunday terisi chiqadigan, bunday yulinib ketadigan. Hidiga chidab bo'lmaydi. Dedi, "Apkemadilar mı?" dedi. "Apkemadilar mı?" dedi. "Ya Resulullah, biz onu ne maklamız?" dedi. Dedi, şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem külüp türüp atıp, "Kördüler mi?" dedi. "Allah Ta'ala'nın nazdı da," dedi. "Mal dünya, kutta şuna kanki eskini göçü deka," dedi. "Şuna kanki bir necas halette," dedi. Endi xuddi shu holatni taqsiga tushib turib, ba'zi odamlar axlat, najasiga ishqalanib, ag'ba bo'lishligi bilan o'sha kuni dunyo kirib kelishligi bashoratlarda. Xo'sh, bu nima deyiladigan bo'lsa, xuddi haligini taqsiga tushib qolishligi. Mana aytuvdi, mana shunaqa deyilgan edi, axlatga tegsa, boshqa bo'lay bo'lsa, mana boy bo'ladi deb xursand. Lekin Alloh taoloning nazdida shunaqangi eng past sanaladi. Aytayapti Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ozgina zarracha pashshani qonotishi ahamiyatga ega bo'lgan deydi bu hayot dunyoda, mol dunyoda deyapti. Birinchi mu'minlarga berardim deyapti. Shuning uchun o'shunday holatlarda ko'rishlik. Endi bu ham nima desa, ko'rilgan tushlar, ba'zi holatlar shu hadislarni taftiga tushib qolib, oyatlarni taftiga tushib qolib, o'shunday holatlar bashoratli holatlarda kelib qolishligidan biz hayratlanmasak bo'lardi, xudo xolasa. Tush qanday tush ko'rishingizdan qat'i nazar albatta yaxshilikka yo'yasiz. Mana oshnaqani yo'yganlik to'g'risida bir paytlar bir gazetada yozib chiqqan edi. Unda yoshidik. Nima? Bir ayol tush ko'ribdi, tushida ikkita sher emib yotgan ekanda hali ayolda. Homilador ayol ekan, ikkita sher emib yotgan ekan. Shunda bittasiga aytsa nima debdi? "E" debdi, "Ehtiyot bo'l" debdi. U joylarda o'zi boradi ekan. "Seni sher tarab olishi mumkin" debdi. Yoyganda. Haqiqatan qarayki, haliginga yoygan bir kun yolg'iz qolib o'tib kelyotgan holatda bunday o'rmonli shunaqa joy ekan. Ikkita sher haliginni talaganda haqiqatan. Keyin haligi ayol uji tug'ishga yaqin bo'lgan, u bolani qornida ikkita o'g'il bola nobud bo'lib tug'ilgan. Shukr. Qarangki, haligini ikkita shersa, ikkita bolani seni xudo xolasa ikkita o'g'il ko'rar ekansan inshaalloh. Xudo xolasa deilsa ham, uje mana tomonga yoyilgan bo'ladi, yaxshilik tomonga yoyilgan. U nimaga yomonlik tomonga yoyib berdi. O'shuning uchun unda qanga beriladigan ta'riflarga, berilayotgan uncha-muncha ta'bir tushlariga ishonmaslik. İşanç digeni bu iman digeni. Biz oşu işançımız bilen oşu narsanı. Yani Allah da Allah diyip ki benden diyip hadis kudüsüydü. Nemeye güman kısayın gümanını beremen diyip. Hüttü şu hadis kudüsünü taftiga tüşüp kalıp siz bilen biz özümüzge muammalar kilitir varışke sababçı bu bulamız. Oşun için hazır yükünde bir yıl yetken ne kadar tüş tabirleri kitapları işenmez deyik. Unca bunca körülgen tüşte har xil odamlarga gapirmaslik,
gapirmasdik. Undan hali chuyni suvga ay deb qo'yishadi-yu. Suvga ay deganda ham ma'nosi nima degani desiz, birovga indamay qo'yaver degani. Xudo xohlasa, inshaalloh hammasi joy-joyiga tushib ketaveradi. Yaxshilikka yo'yilsin. Xudo xohlasa, siz bilan biz bir qadam ham Alloh va Rasulidan chetlamaylik. Alloh nima dedi, Rasuli nima dedi. Xudo xohlasa yaxshi bo'laveradi. Masalan, mana shu ta'billarda kelyaptiki, kimki quyoshni ko'rsa deyapti, qiyomat kunida payg'ambarlar bilan billa bo'ladi deb kelgan. Yusuf alayhisalomda, ha? Ular nimaga yoyapti? Xuddi shu narsani umuman boshqa narsaga yoyapti. Quyoshni oyni ko'rishlik bilan boshqa narsaga yoyapti. Yo, mana podshohlarni, boshliqlarni ko'rishlikni ham yana boshqa narsaga yoyib beryapti. Bu nima degani desa, bu ular shaytonni haqiqiy chiroyli holatda insonlarni yo'ldan chiqarishlikka tushdi ham bir chiroyli holatda aligilarni qo'li orqali insonlarga psixik ta'sir o'tkazishi bo'lyapti. O'shuning uchun boshqa narsalarga ishonilmasin. Siz bilan biz iymon Alloh taolaga keltirganmiz, Alloh va Rasuliga. O'shuning uchun mana undaqa bo'lar ekan, undaqa bo'lar ekan emas, Alloh nima dedi, Rasuli nima dedi. Xo'p, mana undaqa narsalarni ko'rsa ziyon bo'lar ekan. Mana undaqa narsalarni ko'rsa amal bo'lar ekan. Degan gaplari ham bu nima desa, psixik insonlarning miyasini zaharlab qo'ygan narsa. Ha desa, go'dayni ko'rdimi? Demak, unga amal tushgan bo'lar ekanda, bu ommaviylashib ketgan narsa. Yo mol, biror bir narsalar bo'ladigan bo'lsa, tushida ko'riladigan bo'lsa, albatta ziyon tegishligi. Ilonni ko'radigan bo'lsa ham, albatta inson zarar ko'rishligi to'g'risida ular shu tomonlarga yoyib tashlagan. Bu nima to'g'ri narsami desa, u g'irt noto'g'ri narsa. Alloh taoloning rasuli nima dedi? Xuddi shu bo'ladi. Endi bitta narsa, siz bilan biz iymon keltirganmiz deganimiz nimaga? Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan. Keyin yana iymon keltirganmiz, inson qachon o'lishligini ham bilmaymiz, to'g'rimi? Bu narsa Alloh taoloning qazolari. Qayta o'lishlik ham Alloh taoloning qazosi. Demak, azzor kim? Azzor kim? Alloh taoloning 99 ta ismi bo'lsa, bitta ismi azzor. Azzor degani ziyonli narsalarni yaratuvchi. Xo'sh, o'zi yaratgan bo'lsa azzorni izni bilan ziyon tegami insonga, ya'ni zarar ko'rami? Masalan, bozordan mandaqa narsa olib kelgandim men Qo'qondan. Olib kelgandim, ziyon ko'rdim dedi. Xo'sh, nimani evaziga ziyon ko'rdi? Unga ziyon tegdimi? U zarar ko'rdi. Foydalanolmay qoldi. Bu nima bilan bo'ldi desa, Alloh taolaning qudrat qo'li bilan. Nimaga deysa, haligi inson tadbirlari to'g'risida bir fikrlamadi. Ko'pincha masalan ayollarimiz haya-haya yurish, xayol Alloh buyurgandek holat qilmadi, keyin shun bilan nima holat bo'ldi? Ziyon ko'rdi. Tadbirlarini to'g'ri qilib, chiroyli holatda Alloh taoloni o'ziga tavakkul qilishlik kerak. O'sha masalan mana olib keldi, sotdi, lekin ziyoniga bo'ldi. Ashi ziyon ko'rdim, kecha ziyon tortib qoldim dedi. Endi azzor Alloh taoloni o'zi. Alloh taolo o'shinga o'sha narsani qazo qildi, ziyon ko'rdi. Insonni Alloh taolo qazo qiladi, hayot olamdan o'tadi. Nima deyshadi? O'ldirishga amal qildi deydi. O'ldirishga, ya? Bu nima degani desa, ular unga ishongan ham, uni gapirgan ham Alloh taoloning bitta sifatini jinkashga berib qo'ydi. Shaytonga berib qo'ydi. Nimaga deganda, shayton bu o'ldirishdan, tiriltirishdan, birovni kasal qilishlikdan, birovga shifo berishlikdan mustasno edi. Ular hech qachon bu ishni qila olmaydi. Nimaga deganda, o'zi la'natlangan. O'zi jannatdan quvilgan. Lekin Alloh taolo, men shu odamni deb quvildim. Rabbim, qiyomatgacha izn bergin, bularni hal holatini ko'rasan. Deganda qiyomatgacha izn berilgan joyi xolos bu. Faqat ishi deyapti unga, faqat vasvas qilib qurol berdi xolos, boshqa hech narsa bermadi. Kasal ham qila olmaydi, birovni tuzata olmaydi. Vasvas qilishlik aytganimizdek Qur'onda boshida avzubillah bismillah bilan boshlangan bo'lsa, bismillahir rohmanir rohim, bu dunyo yu oxirat, jannat, hamma ta'minot bismillah tutaydan
qalqib chiqiladigan bo'lsa bismillahni ostidan. Bismillah bo'lsa gapirish va gapimiz ko'p. Oxirgi so'zi vasvas qilguvchilar ular jin va inson toifasidandir deb yakun bo'ladi. Ya'ni inson toifasi nima? Jin toifasi avzubillah bismillah bilan ketadi. Inson toifasi yur zo'ri chiqibdi deb turaveradi. Yo bo'lmasam sizga ko'rgan tushingizni ham bilmasdan gapirib qo'ysiz ham chiroyli qilib yomon tomonlarga yo'yib beradi. Ataylar maşa, bana 4 gün 5 günden beri bir kator oşu tüşlerdi, tabirlerini bir kator tutup tutup gördüm. Ben kızıkmasıydım bunlar sakede. Allah'ın nimadı da, Resulü'nün nimadı da, kötü uğrardım. Haligi halarda körüp durup attığımda 90-95 faizi fakat minus gede. Körgen şu insanlarda zararlıge beriladiyan halatta tabirli verişken. Oşun için insan taifası değilse, azubillah bismillah bilenem gitmeyin. Oşun için bu narsalarga nihoyatda bir ehtiyot bo'lamiz. To'g'ri kelgan odamga gapirilmaydi, eng yaxshisi indalmaydi. Oshunda xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Lekin yoyishlikka albatta yaxshilikka yoyinglar. Endi ashi chaqaloqni ko'rsa amal tushibdi. Bu ham baxshilarning gapi. Molni ko'rsa, qo'yni ko'rsa, anoni ko'rsa, manoni ko'rsa zarar ko'pdi. Zarar ko'radi. Deyishlik ham insonda psixik nimaga deganda, u narsa insonda ko'p uchraydigan, tushlarda ko'p sodir bo'ladigan narsalarda har xil hayvonlarni ko'rishlik, boshqa bo'lay bo'lishliklar. O'shuning uchun endi Yusuf alayhisalom ta'vil qilib yoyib bergan, endi biz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ummatimiz. Qiyomat kuni hamma payg'ambarlarga guvohlik beramiz. Xudo xolasa Yusuf alayhisalomga ham nimalarga o'tdi. Endi shunday holatki, biz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ummatimizmi? Oxirgi payg'ambar, hamma yo'lda xotimasi, hayotda chiroyli xotimani berilgan Qur'on bo'ladigan bo'lsa, shuni amal qilgan, siz bilan bizga chiroyli yo'llarni ko'rsatgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallammi? Demak, u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushdirsa nima deb o'tgan bo'lsa, biz ham shuni ushaymiz. Tushuntiraldimmi? Nimaga yoysa o'shi bo'ladi. Qolgan har qanday yoyilgan boshqa bo'lak kitoblardami, nimalarda berilami, u narsalarni oldilarzimda chekkaga olib qo'yasizlar, Allohga tavakkul qilasizlar. Xudo xolasa tavakkul ahlidan bo'lasizlar. Inshaalloh, Xudo xolasa bu hayotda ham, oxiratda ham najot topamiz. Chunki o'ldirish, hayot berish Alloh taoloning zimmasida. Kasal qilish, shifo berish Alloh taoloning zimmasida. Boy qilib sinash, kambag'al qilib sinash Alloh taoloning zimmasida. Endi qanday? Biz pulni ko'paytirib olish, ozaytirish bizning qo'lga berilmadi. Faqat halol qilib harom qilib olishlik bizning qo'lga berildi. O'lim hayotda uzatirib olish hayotda bitta nafas qo'shib olish ham hatto hech qanday insoniyatga ham, jinga ham, farishtaga ham, shaytonga ham berilmadi. Alloh taoloning zimmasida. Biz faqat bunda biz bitta intiqom, ya'ni yo jannatni yo do'zaxni egallab olishligimiz. Ikkita uy bor deganda Hazrat Ali, bittasi jannatda, bittasi do'zaxda, tanlash ixtiyori o'zida. Biz ikkovdan bittasiga bu hayot dunyoda egadorlik bo'lib olishligimiz, o'shinga dohil bo'lib ketishligimiz. Endi kasallik masalasida ham xuddi shundayki, shifo Allohdan. Chunki dardni ham o'zi berib sinadi. Biz bu yerda nimaga rol o'ynaymiz desak, hali 9 xil shifo bo'ladigan bo'lsa, yo halolidan yo haromidan foydalanib olish. Qalbimizdagi vasvaslarni ketkizib, chiroyli holatda halolidan foydalansak, qiyomat kuni o'sha bergan kasallik ham, kelingan ziyon ham, zarar ham hamma-hammasi qiyomat kuni guvohlik berib turadi. Yo Rabbim, mana shu bandangda shuncha muddat turdim, sen halol qilgan mana-mana amallarni qildi, jannatga kirgizdi, jannat vojib. Yo bo'lmasa shuncha muddat turdim dedi. Oddiy bir kelingan boshingizga kelgan balo ham. Sen harom qilgan bunaqa ishlarni qildi, do'zaxga kirdingiz dedi. Ham bu hayotda baloni totdingiz Allohning qudrati bilan, sinovi bilan. Oxiratda do'zaxga qarab ketyapsiz. O'shuning uchun nima deyilganda, siz bilan bizda tanlash ixtiyorlari berilgan emas bu narsada. O'shuning uchun Xudo xolasa yaxshilikka yo'yelik. Chiroyli holatda foydalanaylik. Inshaalloh xonadonimizga ham mahalla, vatan, yurtimizga ham xudo xolasa bir chiroyli munosib inson bo'lamiz.
bo'lmasam, xudo xolasa, bu hayot dunyodancha qiynalib o'tib ketishga to'g'ri keladi. Bu hayotda ham vasvas bilan, i oxiratda do'zax bilan siylanib qolishimiz mumkin. O'shuning uchun Alloh taolo ota-onamizdan ham mehribon zot. Faqat siz bilan biz chiroyli holatda tushunaylik, chiroyli holatda harakat qilaylik, chiroyli holatda yashab, chiroyli holatda o'taylik. Savollar bormi? Tush bo'yicha tabir kitoblardan o'tib olsam bo'larmi? Deysa bo'larmi? Endi shunday holatki, hozirgi gaplarimizda hamma o'ziga yarasha tushuncha hosil qilib oldi shekilligi. Bormi savollar? Yo'g'a, tushunali bo'ldi, xudo xolasa. Demak, xudo xolasa tushunali bo'lsa, bugunga yakun yasaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.